Laykni bosib, otangga rahmat kommentariyada yozib tursin 4 million 200 mingga. Barbar aka. Mana olopakini haqiqiy zo'ri yetib kelib qoldi. Xudo xolasa qochishga tayyor. Mana shu sog'lig'imizni ham bir 2 oy boqib turib keyin qo'shaverasiz. Mana afg'on порода haqiqiy go'zallari yetib keldi. Jonivorlarga bittada ahamiyat berib qo'yasizlar. Bitta layk bosib qo'ying. Sizu bizni qo'ramizda mingtalab qo'y boqish nasib qilsin. Mana sizga zo'r aka, zo'r. Шрам larni qarang buni aka. Endi yetishib. Mana шрам lar qarang, xudo xolasa aka bu oddiy jaydar qo'yga urilmaydi. Yangi partiya shokoladdan ichidan sug'urib tortib chiqilgan haqiqiy hisori shokolad цвет so'g'liqlarida haqiqiy tojik порода lari yetib keldi, xudo xolasa. Tug'voray, tug'voray deb turibdi. Yelin tashlab yotgan variantlardan aka. Kimdir gulishqivozi, kimdir gullolashqivozi deydi aka. Mana sizga haqiqiy zo'rlaridan. Hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akmalxon kanalining ashaddiy va qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana shunday gigant sog'liqni haqiqiy zo'rini ishqibozlari. Akalar, xudo xolasa biz video съёмка mizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i o'sha arzonchi Abbosbek do'stimizni qo'y fermasidan boshlayapmiz akalar. Videoni boshidan unutmanglar, laykni bittadan bosib, xudo xolasa mana shunday sog'liqlarni bugun narxini o'ta arzon qilib chiqarib beramiz akalar. Bugungi sanamiz 2026-yil 2-avgust. Hafta kuniga yakshanba dam olish kuni, hammalaringizga fayz barakali bo'lsin deya xudo xolasa kanalimizdagi arzonchi Abbosbek do'stimizni qo'y fermalariga yetganmiz. Bugunga ikki sog'liqlarni, qo'chqorni damini beradigan, xudo xolasa salkam 90 kiloni uradigan sog'liqlar 90 kiloni chiqadi. Uradi, xudo xohlasa. Abbosbek, Kelyapman, oldingizmi? 2-3 kundan beri video chiqqan yo'q. Bugun qanaqa bo'ladi? Bugunga portlatamiz Akmalxon videoni. Ishonavering. Bomba bo'ladimi? Mamalar kel. Mashalloh, mana akalar, xudo xolasa haqiqiy qo'chqorni damini beradigan великан Bo'ladi, boqaman deganlar bormidi? Aka, bugunga bir 6 partiya chiroyli video съёмка qilib beramiz. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib tursangiz, videoni boshida aytilganday, videoni boshida, video davomida aytilganday 4 million 200 ming so'mga 4 million 200 mingga ham to'xli qo'yimiz bor Akmalxon. Mashalloh, xudo xolasa bugun eldan 500-500 arzon 500 bo'ladi. 500 700 minggacha arzon bo'ladi. Gap yo'q. Bugunga Xudo laykni xohlasa bosib tirqillab tursa bo'ldi. Haqiqiy zo'rini olaman deganlarga. Birinchi partiyaga nechta? Birinchi partiyaga 10 dona bir пачка variant Akmalxon. Bir пачка. Hammasi Hammasi ikki tish. Hammasi ikki tish. Bir dom bir juft to'rt tishi bor. Gap yo'q. Hammasi ikki tish, bir juft to'rt tishi bor ekan. Xudo xolasa haqiqiy zo'rini, великан ini, asl hisori, Tojikiston порода so'g'liq boqaman degan obunachilarimizga mana sizga aka, xudo xolasa сразу borib qo'chqor qo'shib Usta, so'g'lar son 10 ta bo'lsa, qo'chqorimni 11 ta Akmalxon. Qo'chqorimni 11 ta. Qo'chqorimni Mashalloh. 11 ta. Mana aka. Qo'chqorni ham Qo'chqorga qarang. ahamiyat berib qo'yasiz. Qo'chqorni ham gazi o'ta kuchli ekan, Gazi jonivor. kuchli Akmalxon. Bo'yini o'lchab qo'yaylikchi buni. Bo'yni mana. Jonivor turuvini qarang aka, buni oyoqlarini yo'g'onligini. Mana, mana shu narsaga olishadi. Плюс, xudo xolasa haqiqiy g'udor ekan lekin mana. Shuni ham aka. ko'rsatib ketaman Akmalxon. Tish. Endi O'ta yangi topdi tishga aka. chiqqan. Mana aka, dumba разрез lari ham qo'ydi aka, yunga olingan Chastaklari ekan. ham zo'r. Qo'y lekin o'ta yirgi narsa ekan, xudo xolasa. So'liqlarga ahamiyat berib qo'yasiz aka. So'liqlar qo'chqordan chiqqanmi? Qo'chqordan chiqqan, hammasi qo'chqordan chiqqan. Hammasi qo'chqordan chiqqan. Qo'chqordan chiqqan 50 ga 50 olishadi. Qo'chqorni qo'shib borishaveradi. Qo'chqor qo'shib olishaveradi. Qo'chqor Mana tishlashiga aka. Garantiya Akmalxon. Haqiqiy zo'rini olib boqaman degan obunachilarimizga mana sizga aka, udarlar jonivor qarang aka. Havas deganlar aka, bitta layk bosib qo'ying. Sizu bizni qo'ramizda mingtalab qo'yib boqish nasib qilsin. Mana sizga zo'r aka, zo'r. Шрам larni qarang buni aka. Endi yetishayapti. Mana шрам lar qarang, xudo xolasa aka bu oddiy jaydar qo'yga urilmaydi aka. O'zbekistonda odam unaqa шрам urmaydi. Bu chetdan kelgan so'g'liq Chetdan mana aka. kelgan. Jonivorni qarang, tikka ekan. Bo'yini o'lchab qo'ying. Bo'yni ham real o'lchab ketaylik. Реальный o'lchab, сразу obunachilarga bir ko'rsataylik mana aka. Mana Akmalxon shu narsaga olishadi. Metr aytilgan yo'q. Gap yo'q. Mana aka. Menga bo'y muhim emas. Yuzni qarang, yuzni. Mashalloh deb qolsizlar aka mana. Bo'yini o'lchaylikchi. Mana Menga aka. bo'y muhim emas. Haqiqiy zo'r ekan lekin xudo xolasa. O'ta ham zo'rini olib boqib yuraman deganlar bormidi mana aka. 10 boshla birinchi partiyaga. Son 10 bor so'g'lar. Qo'chqorimni 11 ta. Qo'chqorni 11 ta. Hammasi zo'r. Сразу olib boradi, qo'chqorni qo'shaveradi. Bitta otilgan dumbasi yo'q. Qo'chqorni hozir qo'shib qo'yishadi o'zi. Gap Qo'chqorni yo'q. ichidan chiqqan so'g'lar. Aka, bular sovliqlar hammasi qo'chqordan chiqqan deyilyapti. Xudo xolasa, siz ham bitta qo'chqorni olib borib qo'shib ko'paytirib yuraverasizlar akalar. Hammasi zo'r ekan. Dumba разрез lari, quyruqlari ochiq. Aka, qochishga qiynalmaydi mana shu sovliqlar. Xudo xolasa, Bitta qora qilib boqinglar aka, 80 duriyat so'roqlarimiz. So'liq Maza qilib boqinglar, xudo xolasa aka, barakasi shuni ichida. Qo'yda baraka bor deydi. Buni nima deymiz? Qo'yda Narxini. Baraka, Akmalxon. Narxini bir joyga. Narxi 7 million, 6 million 900 narxlar yo'q. Hop. 6 million 800 mingga olishadi, Toshkentgacha бесплатный доставка si ichida. Bir joyga ketaveradi. Bir joyga ketaveradi. Gap yo'q. Mana aka, hammasi yosh. Hammasi ikki tish so'liqlarimiz. Xudo xolasa, mana shu so'liqlarni olsangiz aka, haqiqiy baraka topasiz. Bundan tushgan bolalar ham mayda-mayda mishiqdek qo'zi tushmaydida. Yo'q, so'rti ham Yirik-yirik, kuchli-da. so'rtovay qo'zi tushadi. So'rti ham kuchli qo'ydi. Qo'yda aka poylariga, tuyoqlariga ahamiyat berib qo'yasiz. Xudo xolasa dalavachi, maza qilib boqasizlar. Buni Abbosbek 68 67 demaymiz. Yo'q, 67 ham bor. Yo, bir joyga telefon qizib ketadi, hozir kun issiq bo'lyapti. Kim Maza qo'lga qilib, Akmalxon? duo qilib 67 ham yo'q, boqib siz yursin. aytgandek. Hop. 60 66 ham yo'q. 6 Qanchadan? million 500 mingdan bola Barakasini bersin. 6 million 500 ming so'mdan mana bo'ladigan narx, Akmalxon. Telefon qilishsa- xayri bor. Barakasini bersin. Akalar, mana 7 million, 7,5 million sotilyapti to'qli sovliqlarimiz. Mana sizga 6 million 500 ming so'mdan bo'lsa, bir joyga ketaveradi aka. Qo'ydi, pachag'i yo'q ichida. Hammasi bir tekisda standart sovliq. Akmalxon, bu mayda qo'zidan labo 30 ta sig'sa, bu qo'ylar ayran sig'adi bitta labo. Yo'q, aka, 8 tasi bir labi bo'ladigan aka. Velikan, mana shu sovliqlarni oling, yutasiz, xudo xolasa. Qo'chqorni nechi pul deymiz qo'chqorni? Qo'chqordan Qo'chqor aylikchi. mayda chudasi yo'q Qo'chqor ham qo'chqordan, aka. Akmalxon. Jonivor 9 qarang. millionga ketaveradi so'liqlar bu avgustda. So'lig'i bilan olishsa, qo'chqorni bo'yi 90 chiqdi aka, so'liqlar ichida ko'rinmay qolyapti lekin. Mana sizga xudo xolasa haqiqiy so'liqni go'zallardan aka. So'liq ham, Akmalxon, Qo'chqorni qo'chqordan kuchli bo'ladiganini so'liqlar. aytaylik, qo'chqorni. O'zini olsin 9 ga olsin, so'liqlarni 8,5 ga olsin. Bor baraka. Barakasini bersin. Shoshilib telefon qilaverasizlar aka. Mana shu so'liq tishini ochingda. Mana aka, qo'ydi gigantligini qarang aka, qo'ydi. Qo'y qo'chqordan ham katta, Akmalxon, mana qo'ch. Ikki tish. So'liq ekan lekin. Xudo xolasa haqiqiy udar ekan jonivor mana. So'liq bo'lmaydi, Akmalxon, qarang. Bo'yni qarang, bo'yni qarang aka mana. Mana 80 qayda turibdi aka. Maza qilib boqinglar, xudo xolasa yo'g'on so'liqlar ekan. So'liq 6 zo'r, million Akmalxon. 500 ming so'mdan xayri sunnatiga o'tib beradigan joyi bor. 10 tasini olsangiz, qo'chqorini olsangiz, xudo xolasa kelishiladi. 8,5 million so'mga berilar ekan, telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Tavsiyani qilaman akalar. Mana shu so'liqlarni bo'g'oz qilib qo'yingda, xudo xolasa qo'ydi narxi bo'g'oz bo'lishiga 8 million. Tuqqandan keyin aka o'zingiz o'ylayvering. 10 Xudo million xolasa tuqqandan 10 keyin. milliondan ham o'tib ketadi. Telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Keyingi partiyalarga Zo'rlar chiqadi, like bosib tursin. Mana Tojikiston paroda hisori so'liqlarni o'zi to'laydigan, haqiqiy hisorilarni boqib ko'paytiraman degan obunachilarimizni xonadonida mingtalab qo'y boqish nasib etsin aka. Mana bitta like bosib qo'yasizlar, xudo xolasa. Ikkinchi partiyamizga mana bunday yeb ichishi zo'r, haqiqiy hisori boqaman degan obunachilarimizga mana sizga aka zo'rlaridan, xudo xolasa Abbosbek do'stimizdan go'zallar chiqaradi. Ikkinchi partiyaga soni nechta? Abbos? Sonni ikkinchi partiyaga ham 10 ta, Akmalxon. Bir pachka Bir variant. pachka variantlardan jonivorlarni qaranglar aka, mana bu elitalari yetgan, xudo xolasa. Soni 10 bosh ha. Soni 10 bosh. 10 Ko'p bosh. chiqarsa ham, Akmalxon, telefon qilib aytishyapti, ko'rolmayapmiz qo'ydi, 10 ta 10 ta chiqaringlar deyapti. 10 ta 10 ta qilib qo'ydi bugun. Gap yo'q. Mana aka 10 dona 10 dona qilib, xudo xolasa bir 6 partiya, 5 partiya chiroyli qilib video qilib beramiz. Chiroyli qilib ko'rib olishaveradi Mana sizga telefonda. haqiqiy zo'rlardan aka jonivorlar qaranglar. Bu ikkinchi partiyamiz ha. Ikkinchi partiyamiz soni 10 Ikkinchi dona. partiyamiz, Soni 10 bosh mana aka. Jonivorlar qarang. Xudo xolasa maza qilib boqib yuradiganlari yetgan. Hammasi urg'ochi. Hammasi urg'ochi. Qo'chqordan nima bu? Qo'chqordan chiqqanmi? Qo'chqordan bular ham chiqqan. Qo'chqor ham ichida yuribdi, Akmalxon. Mana bu jonivorlar ko'ring, xudo xolasa haqiqiy zo'rlardan yetganligi. Ichida bo'g'oz yo'q a? Mana bular qarang o'zi nima deyish Jonivor kerak mana shu qarang aka, mana. Yerga tiyib qoladigan. Akmalxon. Mashalloh. Mana shu so'liqlarimiz sal Tug'vare, tug'vare deb turibdi. Yerga tashlab yotgan variantlardan aka. 50 50 olaverasizlar. 50 50 Buni nima olishadi. baraka bo'layotganda bo'g'oz degan demaganmi? 100% ga bo'g'ozni bergan menga. 50 50 ga beriladi. 50 50 ga olishadi. Yeb ichini qarang qo'ydi. Bu tarafga tortaylar, yer qordan ko'rsatadi. Amruni qarang. Voy voy, mashalloh. Jonivorda. Xudo xolasa mana so'liqlar aka haqiqiy dor bo'lib katta bo'lib ketadi mana shular aka. Mana mo'g'ol ham qonini qarang, Akmalxon. Hammasini qorni bor. O, mo jinni qarang. Mashalloh. Jichim deydi, tulaveradi. Mana Tojikistonda hisorisini boqaman deganlarga, mana sizga udorlar aka, xudo xolasa. Qo'chqordan chiqqan deyilyapti. Qo'chqordan Maza qilib chiqqan. boqib yurasizlar aka, Qo'chqorni jonivorlar qarang. Yoshlar qanaqa ekan yoshi? Yoshi endi qo'zi, Akmalxon. Qo'zi varianti. Xudo xolasa to'qli so'liqlar aka hammasi. Bitta ikkitasi o'zi qorin tashlab qoldi aka. Qorin tashlab Qochgan yotdi, bo'lsa Akmalxon. tug'ib beradi mana shular. 50 50. Shu narsa yog'lish olsin. Yurgan variantlardan. Buni qo'chqori ham bor. Qo'chqori ham ichida yuribdi. Qo'chqorni ham ko'rsatib o'tamiz. Qo'chqor bilan 11 tami shunda bor. Qo'chqor bilan bu ham soni 11 ta. Gap yo'q, jonivorlar. Mana shu bitikdan bo'yin o'lchamadik-da, ushlancha ashuladi. Jonivorlar mana. Xudo xolasa, mana shu sovliqlarda aka qochirib bitta bolasini olsangiz, bitta duoda qosbekni eslab qo'ysangiz Mana bo'ladi aka. kashtanni shu tozasi Akmalxon, mana tishi ham endi qo'zi. Variantlari aka. Siz ham Shu bo'yi shu qo'zi Akmalxon. Ertishga chiqqan qo'y mana. Gap yo'q, mana aka. Darra qo'ziga solishtirmasin bu narsalarni Akmalxon. Gap yo'q. Jonivorlar xudo xolasa yirigi narsalar ekan aka. Patishnilar. Mana hammasi bor ekan. Xudo xolasa bitta qora qilib boqib yurishingizni tavsiya qilaman aka. Jonivorlarni bir joyga olinglar buni, bir joyga bitta qora qilib kuziga sanasangiz xudo xolasa 15 ta bo'lib ketadi mana shu sovuqlar. 25 ta deng Akmalxon, 25 ta deng. Jonivorlarni qarang. Qo'chqorni qarang. Gap yo'q. Darra junda turganday Qani buni turibdi. bu tishini ochib qo'ying. Tishini oching endi Akmalxon, qarang. Endi yangi ekdik. Mana bo'yi mana realni ko'rsatib o'tamiz. Mana aka. Qo'chqor ham Ko'rdingizmi? to'g'on ekan, xudo xolasa. Mana shu qo'chqorni Разрез ni qarang. ko'paytirib yursangiz, qo'yaveraylik sovuqlarni ichiga. Mana qo'chqorni ishlash qanaqa? Qo'chqorni ishlashiga hamma qo'chqorni ishlashiga garantiya. Mana aka, qo'chqorni ishlashlariga garantiya. O'zi mana hidlab yuribdi sovuqlarni. Xudo xolasa bir joyga olib qo'yinglar aka. Bittadan tutsa ham 10 ta, 10 ta qo'yingiz 20 ta bo'ladi mana shu sovuqlarimiz. Birinchi tug'ish Akmalxon. Hammasi. Doim berib egizakdan tug'ib bersin. Gap yo'q. Narxini nima deymiz bir joyga? Narxi Akmalxon 6,5 dan 200 ming o'tib beraman, 300 ming o'tib beraman. Yo'q. Hop. 6 milliondan ham 100 ming o'tib beraman. Qanchadan o'tib beramiz? 5 million 900 ming so'mdan bo'ladi. Bir joyga olishsin. Bir joyga olsa mana 5 million 5 million 800 olsin. Bor baraka, barakasini bersin Akmalxon. Ketdi akalar. 5 million 800 ming so'mdan bir joyga olaman degan obunachilarimizga. Hammasini olaman deysiz-chi. Hammasini olaman desa ozgina ayiri bor. Shayda o'tib Qanchadan beraymi? o'tib beramiz? Mana 5 million 700 ming. Bor baraka. Qo'chqorichi? Qo'chqori ham Akmalxon 8,5 ga ketsin. Yo'q, qo'chqoridan ozgina tushib beramiz. To'g'lar bilan olsa mana 8 millionga ketsin. Bor baraka. Barakasini bersin. Sovlig'i bilan olsangiz aka 8 million so'm, o'zini olsangiz 8,5 million so'm. so'm olsin. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa bir joyga olinglar aka yutasizlar. Mana sizga haqiqiy arzon joy aka. Shoshilib telefon qilinglar. Mana shu sog'liqlar aka, shu qo'chqordan qochib ko'payib qolsa, yaxshi pulga sotib olasizlar. Tavsiyani qilaman Like aka. bosib ketsa Akmalxon arzon deb kommentariy yozib ketsin. Gap yo'q. Keyingi partiyalarga ham bundan ham zo'rlari chiqaradi, xudo xolasa. Videoni oxirigacha kuzating aka, partiya chiroyli chiroyli qo'ylarni zo'rlardan chiqarib beraveramiz. Telefon qilinglar, xudo xolasa eshitib bitirasizlar akalar mana. Qo'ylar zo'r, xudo xolasa. Mana shokolad ichidan yangi partiya, shokoladdan ichidan sug'urib tortib chiqilgan haqiqiy hisori shokolad цвет so'g'liqlarda haqiqiy tojik порода lari yetib keldi, xudo xolasa. Bugunga videoni oxirigacha ko'rsangiz partiya narxi ham cho'radi, qo'ydi sifati yiriklashib, haqiqiy qo'ylar ham aka o'ta go'zallashib ketyapti. Abbosbek 3-partiyalarda. O'ta go'zallari keldi. Portlataman dedim, portlataman Akmalxon. Zamon bo'lsin. Mana aka, xudo xolasa bu qo'chqorni ham terisi kiysa ekan qo'chqorni. Haqiqiy yirik narsa ekan Mirillab aka. turibdi qo'chqor Mana ham. aka, xudo xolasa haqiqiy olgan odam foyda qiladigan, baraka topadigan aka. Maza qilib yuradiganlar jonivorlar. Xudo xolasa soni nech bosh? Soniga 12 bosh Akmalxon so'liqlar, qo'chqor bilan 13 ta. Qo'chqor bilan 13 bosh. Qo'chqorni ishlashiga garantiya. Garantiya, hamma qo'chqorning ishlashiga garantiya. Mana aka, jonivorlarni xudo xolasa bir qura qilib boqinglar. So'g'lar, Asl so'g'lar aka. Oxuvlar, oxuvlar, jonivorlar qarang aka, mana maza qilasiz mana so'g'lar boq. Hammasi qochadi. Hammasi qochadi. Sразу olib borib qo'shib yuborishaveradi qo'chqorda. Qo'shib yuborishadi ham, qo'chqor o'zi ichida yuribdi ham Qo'chqor ham ichida yuribdi aka, mana shu Yuribdi. qo'chqor. Siz ham bitta katta qo'chqoringiz bo'lsa, agar bu qo'chqor tushmasa, qo'chqorni zo'rini qo'shib yuboringlar aka bunga. Mayda chuyda sovuq qo'chqorni qo'shmaslik kerakda aka mana. Qo'chqor zo'rini qo'shsa yaxshi bolani beradi Akmalxon. So'rtavoy qo'ylar. So'g'liqlardan tushadigan bolalarda aka o'zingiz faraz qilavering. Hammasi zo'r ekan lekin xudo xolasa. Bitta qora qilib boqib yuringlar, asl hisorilari mana jonivorni maza qilasizlar xudo xolasa. 13 boshqa qo'chqor bilan ha. Qo'chqori bilan 13 bosh. Yeb ichishlariga garantiya bor. Yeb ichishlariga bir hafta garantiya bor Akmalxon. Bu yoq jalosini olishadi. Gap yo'q. Hammasi zo'r ekan lekin xudo xolasa. Bo'ylarini o'lchab, chiroyli qilib ma'lumotlarni Bu ham beradigan. bo'ylarni o'lchab qo'yamiz. Sizlarning mana shu so'rovlarni mana aka. Jonivorlar, qo'chqorni ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Siz qo'chqorni ushangiz, qo'chqorni. Mana. Mana Akmalxon. Mana aka. Yosh oyligi qanaqa bo'ladi? Yosh oylik qo'zi ektish mana. Qo'zi ektish. Ektish. Endi yangi ektish ektish chiqdi mana aka. Hammasi go'zallar. Qo'chqorni ham bo'yni So'rovlarni ushanglar bir ikkita uchtasidan. Mana. Mana. Qo'chqorni bo'yni shunga olishadi. Bo'yni, qani bo'yni o'lchandi, hop. Tishi, Tishi, ilk tish. Qo'chqor ham zo'r ekan lekin. Tobida, Akmalxon. Mana aka, jonivorni qaranglar. Maza qilib boqib yuradiganlari yetib keldi. Haqiqiy zo'rlari, xudo xohlasa. Mana Bir Akmalxon, qilib so'liqlar boqib bitta yuradi. qo'lga kirganini ushlaveringlar mana. Mana aka. Shu narsaga oshadi, men metr aytmayman sog'liqqa. Ko'ring, сразу bo'lsin shu. Mana, Akmalxon. Mana. Mana. Bunisini сразу. O Egiz jinni ko'ryapsiz. tumonlari ham bor ekan lekin aka. Jinni Mana. ko'ryapsiz, Shu, mana, chichi shu, yem shu, desa sразу. Akmalxon. Mana aka. Kulaveradi o'zi mana shu narsaga Gap olsin. yo'q. Bir qura qilib boqinglar aka. Xudo xohlasa maza qilasizlar buni. Bir oyla qilib boqsa, xudo xohlasa kuzga kelganda bu 12tasi 26 27 bo'lib ketadi Gap Akmalxon. yo'q. Ichida egizakchilar ham Egizakchilar ham bo'lib bersa Akmalxon Gap yo'q. zo'r bo'lib ketadi. Jonivorlar qaranglar, xudo xohlasa mana shu sovuqlarni olinglar aka, tavsiyani qilaman. Quyrug'i ochiq ekanda, qo'ylar tetik ekan. Bitta Chaqqan dumbasi narsalar osilgani yo'q Akmalxon. Bali, burni oqqan, shumshaygan, unaqa narsasi yo'q aka. Shuncha Unaqa turgan narsasi qo'ydan bo'lsa joyida sog'lom qoladi. yugurib turgan qo'y yaxshi-da. Buni eng muhimi qo'yni maqtov urganimiz bilan narxida buni. Yo'q, men narxi bilan Birinchi. maqtanib qo'yaman Akmalxon. Qo'yni ko'rsatdi. Qanchadan narxi mana? Maqtanib qo'yingchi. Ikkinchi partiya 57 dan chiqdimi? Hop. 100 mingdan kam bo'lsin, 56 dan olsa real narxi. 56 100 ming so'm bo'lganda so'ramasdi. 57 dan bo'lsa. 5 million 500 ming so'mdan. Barakasini bersa. Realmi? Realmi? Realni narxi. Gap Uni yo'q. aktasan bir joyga olsin. Tanlab olishga ham 100 mingdan pilisi bor. Tanlab olsa 100 ming 100 plyus. mingdan pilisi oyoq Nechta olsa bitta ham. ham, ikkita ham, uchta ham olish olsin mana 5 million. Barakasini bersin. Akalar mana tanlab olsangiz 100 ming plyus. Оптом olsangiz aka Xayri ham bor 5 Xayri million ham. 500 dan. Telefon qilishsa xayri ham bor. Общий summada o'tib beriladi. Xayrini ham qo'yadi. Qo'chqori nechi pul qo'chqori? Qo'chqorida mana qo'lni beraman, tortishmayman, 8 millionga ham ketadi. Barakasini bersin. Akalar mana narxi arzon bo'lsa bitta laykni bosib qo'yinglar. Mana shu so'lovlarni olishingizni tavsiya qilaman aka. Xudo xohlasa barakasi shuni ichida. Jonivorlar haqiqiy zo'r ekan. Kelib ko'ringlar aka. Kelib ko'raman deganlarga ham lokatsiyalar bemalol tashlab beriladi. Ekrandagi nomerlar 24/7 aloqada. Aloqada Akmalxon, xotirjam kechasimi kunduz telefon qilish olsin. Gap yo'q. Shoshilib aloqaga Qo'yda chiqasiz boqsin, aka. qo'yda baraka Akmalxon. Mana aka yoshlaridan haqiqiy go'zallari kelgan xudo xohlasa. Keyingi partiyalarga o'tamiz aka. Narxi o'ta darim bo'ldi. Telefon qiling, ishingiz bitadi xudo xohlasa. Kimdir gulishquvozi, kimdir gullolashquvozi deydi aka. Mana sizga haqiqiy zo'rlaridan xudo xohlasa oxirgi partiyamizga Chitgavagida saqlangan so'lovlarimiz Abbosbek qo'rasida bunaqa arzon qo'y chiqmaydi aka. Bugun kanalda rekord narxlar. Eng arzon qo'ylar 4 million 200 dan ham qo'ylarimiz bor. Xudo xohlasa bundan keyingi partiyalarga chiqarib beramiz akalar. Mana sizga qochishga tayyorlaridan. Xudo xohlasa bir qura qilib boqib yuradiganlardan. Soni nechi bosh bu yerda? Soniya bedam 12 bosh Akmalxon, Qo'chqori bilan 13 ta. Qo'chqori bilan 13 bosh. Akalar mana bir qura qilib Bir oyla maza qilib qo'chqorni qo'shib ko'paytirib yuraverasizlar. Hammasi sifat akalar jonivorlarda. Sifati a'lo Akmalxon. Kambag'alni bo'y qiladigan variantlar. Gap yo'q. O'zi aka qo'ylarni endi birlashtirsangiz farqi bir xil, lekin partiya partiya qilib buni Narxini tushirib qo'ygan. narxini tushirib qo'yilyapti aka. Xudo xohlasa bundan oldingi partiya bilan bu partiya bir xil ekan a. Qaysi bir xil Go'davoshi. Akmalxon. Yaxshilab ko'rib olishda maydasini qo'shmayman-da partiyaga. Bir xil qilib qo'yaman. Standart qilib teriladi. Standart qilib terib qo'yiladi. Gap Akmalxon. yo'q. Mana aka, xudo xohlasa bir qura qilib boqib yuradiganlar yetib keldi. Abbosbekdan zo'rlari chiqaradi xudo Layk xohlasa. bosib, поддержка ni ayamay turibsiz Akmalxon, narx sindirish bizdan. Gap yo'q. Qo'chqorni shularni qo'chqor ham haqiqiy simjo'n ekan, o'ziga mos ekan qo'chqor ham. Qo'llariga mosda. Mana aka, jonivorni tishini Qo'chqorni qarang. Mana Eshitish, mana qo'chqorni qarang, to'nni qarang. Ular ham qo'y boshidan ma'lum-da. Mana aka, Mana. go'dani qarang. Mana sizga asl hisor qo'chqor. Xudo Bir xohlasa. oyda qo'yib boqishadi. Gap yo'q. Bitta oila qilib boqib yurasizlar, maza qilasizlar. Mana shu sovuqlar aka tug'ib qoladigan bo'lsa, o'zingiz bilasiz qanaqa. Qo'llar ham mosda qo'chqor Akmalxon. Simjulligini Qo'lini qarang. Simjulligini. Mana Bu bitta emas, mana buni ikkita. Mashalloh. Hammasi simjunta qo'yiladi Akmalxon. Hammasi ellikta ekan jonivorlar. Simjun qo'yiladi qarang. Mana bu jonivorlar. To'nini qarang. Qaysi birini tortsangiz aka? Hammasi Bu simjun. barra qo'zi emas, bu yilgi barra qo'zi emas aka. Yo'q, jonivorlar. qarang. Gapirashini qarang. Hammasi aka Voy voy. voy. Sori bu yilgi barra qo'zni solishtirmang bo'ladi. Bu 2025-yildagi qo'zilar aka bu. Shunday Akmalxon. Yaqinda bir oyda tish buzadi bular ham ikki tishga chiqadi. Ikki tishga chiqadigan. Xudo xohlasa bir oy u yoq bu yog'ida ikki tishga o'tadi. Mana shu so'lovlar ham aka bu yil qochadi xudo xohlasa. Buni bo'yasini bitta ikkitani o'lchab ko'rsataylik. Yallo o'lchab, inshaalloh bo'ladi. Realniy mana aka. Partiya partiya qilib, treyler qilib Bittasida baldag'i bor ekan, bittasida bo'ynida tumori, bunisida краска si bor ekan, a? Краска si bor, Akmalxon. Gap yo'q aka, mana bu to'rtinchi partiyamiz xudo Ushlang xohlasa. qo'ydan. Mana ushlang, сразу Ha, bo'ylari. bering. Mana. Bo'yin tas tas tas. Mana, Akmalxon. Bo'ldi, Shu narsa yog'ilsin, bo'yayotganim yo'q, Akmalxon. Сразу o'lsa ketilaveradi. Videoda telefon qilib bo'ya, mana shu narsa o'zlari olsin, biz aytmaymiz bo'yini. Qo'yaveradi. Mana. Mana. Bo'yga ham talashaveramiz. Bitta ikkita juda beraylik, mana aka. Mana. Haqiqiy go'zallari. Xudo xohlasa, mana aka, umumiy qo'ylarni ko'rinishi. Qo'chqorni ham shunaqa, qo'chqorni ham bo'yni o'lchab qo'yamiz. Qo'chqor bo'yni o'lchang. Suyaklari yaxshi, xudo xohlasa, mana aka. Jonivorni qarang. Buni nima deymiz bir cheka narxini? Akmalxon, buni narxi 100 mingdan minus bo'lsin, 5 million 400 dan ketaversin, mana, Akmalxon. 5 million 400 dan, ha, bir joyga. 5 million 400 dan bir joyga olsin, Akmalxon. 12tasini hayrini ham 12 qilib bosh beraman. aka, 12 bosh urg'ochi, bir dona qo'chqori bor ekan. Xudo xohlasa, qo'chqorni yaxshisini qo'shaverasiz aka. Bu qo'chqor ham lekin chakana qo'chqor. Qo'chqorlar bo'lsa, Akmalxon, qo'chqor qolaveradi menga. Qo'chqorlar yo'q bo'lsa, qo'chqorni ham qo'shib olsin. Mana qo'chqorni разрез i ham zo'r ekan. Buni narxi muhim-da bizga. 5 million 400 ming emas, qo'lni bering. 5 million 300 ming so'mdan. Baraka. So'rashmaydi. Ming so'mdan aka. Общий olsa, ozginadan hayri bor, tanlab olsa 100 minglab kilosi bor, Akmalxon. Gap yo'q. Bir joyga olinglar aka, 5 million 300 ming so'mdan hammasini olaman deganlarga доставка lar qayergacha? Доставка Toshkentgacha, undan yo'lga kelishilgan holatda, Akmalxon. Shoshilib aloqaga Shu Jizzax akamiz ham aytdilar, video qo'yinglar, kutyapman dedilar. Xudo xohlasa, mana aka, 5 million 300 ming so'mdan. Mana aka, 5 million 300 ming so'mdan. Xudo xohlasa, bu yil qochadigan sog'liqlarimiz. Ona bola qilib sotsangiz ham foyda qiladi aka, bo'g'oz qilib sotsangiz ham Akmalxon, foyda narx qiladi. ko'tarilish hisobiga ham bir oy 2 oydan keyin narx нормальный foyda qiladi bular. Mana akalar, shoshilib aloqaga chiqarasizlar. Xudo xohlasa, Namanganda turibdi, Tepaqo'rg'onda turibdi aka, mana shu sog'liqlar. Telefon qilinglar, xudo xohlasa ishingiz bitadi. Keyingi partiyalarga. Keyingi partiyaga shu va'da qilingan qo'y chiqadi, Akmalxon. Zo'rlar, ha? Zo'rlar, like bosib turishsin. Mana afg'on порода haqiqiy go'zallari yetib keldi. Jonivorlarga bittada ahamiyat berib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, chorva ko'paytiraman. Narxi arzonlari, menga qulaylardan, go'zallardan kerak deganlar bormidi? Mana aka, bir dona afg'on порода, bir dona haqiqiy Edilbay Edilbay порода порода. Aka. Jonivorni qarang, jonivorni горбонос lari, hamma yo'g'i, yosh oyligi ham yosh variantlar. Hamma ikkalasi ham yektishgan, Akmalxon. Haqiqiy zo'ri yetib kelibdi, xudo xohlasa aka. Maza qilib boqib yuradiganlar. Mana shuni sal orqaroqqa tortaylik bittasini. Mana, yengil. Mana ko'rsatingda, yuzini ko'rsatingda. Mana. Mana aka. Mashalloh deb qo'yasizlar. Mana sizga zo'rlar. Xudo xohlasa, mana shu so'lovlardan ko'paytirsangiz aka, qo'ylarni, bolalarni berib beradi mana shu afg'onni qarang, afg'onda aka. Oyog'igacha ekan jonivor. Kamdan kam yo'q. keladigan varianti. Jonivorlar. Xudo xohlasa, bunaqa qo'ylar aka, bizni YouTube kanalimizga bunaqa qo'ylar chiqmagan. Mehmon, ta biz YouTube kanaliga, Akmalxon. Gap yo'q. Bunaqa afg'onga tortgan qo'ylar chiqmagan, lekin zo'r ekan jonivor. Dumbasini ham qara. Yoshlari ham yosh. Bo'yni o'lchab qo'ylik, Bo'yni. o'rtaga metr tashlangda, o'rtaga. Mana. Shu narsa yog'ilsa, mana metr aytilmaydi. Narsaga olaverasizlar. Yoshlarni ko'rsatib qo'ying. Yoshini ham, tishini ham oching. Ikki tish. Ikki tish, ikkalasi ham Ikki tish. ikki tishdan. Olib boradi, qo'chqorga qo'shaveradi. Qo'shib qo'yishaveradi, Akmalxon. Сразу qo'shara qo'shishadi. Gap yo'q. Mana aka. Qo'ylar lekin zo'r ekan, xudo xohlasa. Yakka-yakka ajratib ko'rsatsak ham aka, bitta ajratib ko'rsataylik. Mana, Akmalxon, qo'yni qarang. Mana aka. Mashalloh deb qo'yasizlar. Xudo xohlasa, tekis jonivor, tekis ekan sog'liqlarimiz. Oyoqlari, kastaklari, ikkalovini ham akalik stakan tuyoq, yotgan tuyoq emasda aka, mana горбонос lari, qo'yni usullik holati, umumiy ko'rinishi, hamma yo'g'i zo'r. Ishqibozlarga tavsiya qilaman akalar. O'zim ham tavsiya qilaman, Akmalxon, bu chiqadigan narxga. Bu qancha bu? Narxini 750 Akmalxon dollar, 800 dollar. Telefonda kelishaylik narxi. Yo'q, unaqa dollarda emas, so'mda. 11 millionga olasiz. Baribir aka bo'ladigan, Akmalxon. 11 million. 11 million. Realmi? Real narxi. Shunga telefon kelsam aytib qo'yaman, 11 millionga ketaversin. Gap yo'q. 11 million so'mga bo'lsa akalar, mana ketaverar ekan ishqibozlarga. Lekin buni narxi dollarda chiqadi deb Dollarda o'ylagandim. chiqadiganda, Akmalxon. Shu narsa yozsa 11 millionga yengil. Gap yo'q. Ammo like Yengil bosib, barakasi. Kommentariyaga otangga rahmat deb tursa, like bosib tirsillab tursa bo'ldi, Akmalxon. Tamom bo'lsa. Xudo xohlasa, ishqibozlar aloqaga chiqarasizlar akalar. Qo'yni zo'rini olaman deganlarga tavsiya qilaman. Xudo xohlasa arziydi aka. Bu buni go'da, bu hali o'sadi aka. 90 turadigan sog'liq bo'ladi mana aka. Etlari bo'shayapti jonivorni. Qo'chqorni qo'shib ko'paytirib yuraverasizlar. Keyingi partiyaga. Va'da qilingan qo'y, Akmalxon. Olapakka. Olapakkin zo'ri. Mana olapakkini haqiqiy zo'ri yetib kelib qoldi. Xudo xohlasa, qochishga tayyor. Mana shu sog'lig'imizni ham bir 2 oy boqib turib, keyin qo'shaverasiz aka qo'chqorga. Sog'lig'imizga ahamiyat berib qolsin. Xudo xohlasa, bunaqa sog'liqlar o'ta noyob bo'lib ketdi aka. Jonivorni qarangda. Haqiqiy go'zallik ekanligi. Xudo xohlasa maza qilib boqib yuradiganlar. Pensiyani puliga olaman deganlarga bir dona sovlig'imiz suyagi haqiqiy yirik ekan. Yirik, mana hozir ozgina yem degizib turib, soliq qo'chqoroq qo'shib qo'yishadi, yaxshi bola beradi. Yoshini ko'rsatib qo'yaylikchi, yoshini. Yosh qo'zi hali. Mana qo'zi variant aka, bu barra qo'ymas aka. Barra qo'ymas, to'g'riga o'tib qolgan. 2025-yildagi qo'yimiz aka. Qo'yimizni umumiy ko'rinishiga ahamiyatli berib qo'yasiz. Xudo Dalada xohlasa- yurganda akmalxon jiddiy pastroq, bir yemlab turib, qo'chqoroq qo'shishadi, yaxshi bolani beraveradi akmalxon. Gap yo'q. Mana aka, Dollarga sotishadi. Noyobi mana aka, jonivorni tuyoqlari, stakan tuyoq. Tog'da yurgan. Quloqlari but-butun. Bo'yni o'lchab qo'yaylikchi, Mana, bo'yni bo'yni ham o'lchamayapsan deyishyapti. Mana aka. Real. 10, Sekin 20, ko'rsatib 30, qo'ying. 40, 50, 60, 70 plyus. 70 plyusga olsin, hali bonus. Akalar, mana ishqibozlarga tavsiya qilaman, xudo xohlasa. Mana shu sog'lig'imizni bu tarafida olasi ko'proq ekan a. Olasi bir Gap yo'q. o'zi pasti bir Buni qo'ygan tarafida. Aytilgan gap otilgan o'q akmalxon. Buni sharti nima edi? Like bos, kommentga otangga rahmat deyishda shart akmalxon. Barakasini bersin. Ishqibozlarga 700 ming tavsiya so'mga. qilaman, xudo xohlasa. Jonivor o'ta go'zal ekan. Shart akmalxon. Like bosib, otangga rahmat deb kommentariyada yozib tursin 4 200 mingga. Barbar aka. Shoshilib telefon qilib aloqaga chiqarasiz aka mana. Haqiqiy go'zali, haqiqiy udari yetib qoldi, xudo xohlasa. Telefon qilib aloqaga chiqarasiz aka. 4 600 5 million ham ko'taradi. 5 million deb ko'taradi o'zi asli. 4 200 mingga shartni bajarsin, 4 200 mingga ketaveradi akmalxon. Joningiz omon bo'lsin. Telefon qilib aloqaga chiqarasizlar, qo'yimiz yeb ichishlar hamma yo'q, holati yaxshi. Bir hafta sinov Yeb bor. ichishga bir hafta sinov bor. Aybi sal ariqroq ekan mana aka qo'y, lekin qorni chiqyapti. Eybi narxi ham arzon-da akmalxon. O Makkadan berib qo'yilishi Makka bor ekan. Mana yeb ich, Mana yeb jonivor ichini qarang. aka mana. Somon demasa qaytib kelaveradi qo'y aka. Somon deydi xotirjam. Somon deydigan variantlardan. Telefon qilib aloqaga chiqarasiz. Xudo xohlasa shogirdlarga bitta like bosib qo'yinglar shogirdlarga. Keyingi partiyalarga qanaqalar Qo'yda baraka. Keyingi partiyalarga. Keyingi partiya ertagidan indingadan akmalxon. Bo'ldi. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar.